çorak oraman ve 3 yıl oldun bana rası gıybet kılıp sokkan şu adam. Ama videolar var, ispatları bilen. Görüşemiz, gepleşemiz. Taniqli xonanda Munisa Rizayeva Domla Abror Muxtor Aliyning aytgan gaplari uchun chora ko'rilishini aytdi. Xonanda kuni kecha Instagram tarmog'ida video chiqish qilib quyidagicha yozib qoldirgan. Bir narsani tushunmayapman. Domla o'tirib odamlarni muhokama qilish huquqiga egami? Xalqqa xizmat qilishi, ma'ruza o'qishi, namoz o'qishi kerak emasmi? Jamiyat o'rtasidagi kundalik kelishmovchiliklarni hal qilish kerak emasmi? Nega u boshqalarning hayotiga aralashishni va hukm bilan gaplashishni to'g'ri deb biladi? Bu holat menga like va promotor uchun hayb ekanligini eslatyapti. Islom g'ibatni, behuda suhbatni, birovning ishiga aralashishni qoralaydi. Hurmatli Abror Muxtor Aliy, birovning hayotiga aralashib, boshqalarning shaxsiy hayoti tafsilotlarini bilishining hojati yo'q. Undan ko'ra qimmatli vaqtingizni ibodat qilish yoki Qur'on o'qishga bag'ishlang. Alloh siz va bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatsin va shu yo'lda davom etishimizga ilhom bersin, deb yozib qoldirgan xonanda Munisa Rizayeva. Gap shundaki, bir necha kun oldin tarmoqda Domla Abror Muxtor Aliyning quyidagi gaplari tarqalgan edi. Ana bitta artistni ham ko'rsatdi. U go'yoki butun katta anaqani amalga oshirgandek, shunga ertob berdi degan targ'ibotni qilishdi. Ertob berganimish. Keyin u erni sunnat qilindi, anaqa qilindi, u yaxshi taqvodor ekan deyildi. Qatta gasnistada shampanskini qo'yib qo'yib, ular to'ydan keyin nima ishlarni qilib yuribdi. Islom shumi, tasavvuf deb qo'yadi yana. Bu nima uchun qilinyapti? Pul uchun qilinyapti. Marhamat, batafsil videoni ko'ring, videoga like bosib kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Iltimos, izohda haqoratli izohlar qoldirmang. Assalomu alaykum barchaga. Kattakon rahmat, qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Hamma kommentariyalarni ko'ryapman, yozayotganingizni. Men hozir sayohatdaman. Nastroyim juda ham yaxshi. Xudo xolisa, Toshkentga kelganimdan keyin albatta chora ko'raman. Va 3 yil oldin mana rosa g'ibat qilib so'kkan shu odam. Endi javob beradilar gaplariga. Hamma videolar bor, isbotlari bilan. Ko'rishamiz, gaplashamiz. Ko'zimga qarab bir suhbat kelsinlar men bilan. Gapirsinlar. Shu, boshqa gapim yo'q. Shu manimcha mani farqim Domladan.